Assalomu alaykum, assalomu alaykum, ahli YouTube, assalomu alaykum, shu vlogimni tomosha qilayotganlar. Sizlarga bir 10 ming soat qonuni bo'yicha aytib bermoqchiman. Bu Telegramdan vlog chiqadi, bu plus yana qo'shimcha. Ya'ni realni gapirib turib. Qaranglar, men aytdim, sizlar ham eshitib ko'ringlar Telegram vlogni. Obязательно. Bitta ishni, любой ishni 10 ming soat davomida qilsangiz, siz ana shu ishni professional bo'lib ketasiz. Ya'ni ana shu ishni mutaxassis, zo'r mutaxassis bo'lasiz. Lekin o'sha ishni, o'sha mutaxassislikka, o'sha joyga yetib kelguncha siz qiyinchiliklar bo'ladi. Ya'ni sizni ustingizdan gulishadi, sizni jinni deyishadi, tomi ketgan deyishadi, vashi deyishadi. Va sekin-sekin oxir oqibat musoqa topishni boshlaganingizdan keyin, mashina olganingizdan keyin uje boshqacha o'zgaradi. Bilasizmi, haligi plus ko'pchiliklarda maqol bordi. Plus qolmaganda do'stlaringiz hammasi aylanib ketadi. Plus ko'paygandan keyin do'stlaringiz ko'payib ketadi. Voy, sizni o qarindosh urug'lingiz ko'payib ketadi, eslab turgan. Xuddi shunday narsa bor bu dunyoda. Hayotda ham bu narsa bor narsa, bekorga bu narsa aytilmagan. 10 ming soat. Men 10 ming soat nimaga sarf qildim? 10 ming soat ko'ryapsizlarmi? O'tsiq. Asha men bilan bo'lib ishlayotgan bo'lar, meni komandam bor asha yerda. Men mana shunga 10 ming soat sarf qildim. Men bu narsaga erishish uchun chor bilasizlarmi? Ey, meni jinni ham deyishdi. Hali tupo ham deyishdi. Ey, jinni g'ishti ham stanovda qo'yasam, aytdim deb qolibda olib kirim, ne qilib qo'ysam bo'ladi u ham deb ustimdan ham kulishdi. Mashina hozir shunday qatirib bo'ydi, zo'r ko'rinadi, aytdim. Voh, ana. Qaranglar. Jinni ham deyishdi, mana shu kiyimni ko'rib turib ham aytishdi. Zo'r olmanglar, men haligi kasbim shimlarda chiqib gapirmayman, to'g'ri tushunasizlar. Bilmayman, mana shu ishimni yoqtiraman, shuning uchun haligi uyatib, kasbim shim kiyib, galstuk kiyib chiqmayman men. Borimni ko'rsataveraman, jonli ijroda. Shuning uchun, lekin men to'xtamadim. Jinni deyishsa ham, dalban deyishsa ham, tomi ketgan deyishsa ham, men to'xtaganim yo'q. Men harakatni davom ettiraverdim. O'zim bilganimni qilaverdim. Ya'ni biznesga urinib, urinib, urinib yuraverdim. Oxir oqibat nima bo'ldi? 10 ming soat qonuniga ega bo'ldi. 10 ming soat ichida men svarka bilan bolgarkani ishlashni o'rganib oldim. O'z tepishlayapti. Ya'ni stanovlar yasashni o'rganib oldim. Mana shularni avtomatikaga qo'yibman, bolalarni o'rgatyapman, shogirdlarni chiqaryapman. I eng qizig'i bilasizmi? Mening nomerim bor-u, 8878. Ana shu nomerga bir kunda 50 tadan 100 tagacha odam telefon qilishadi. Yolg'on bo'lmasin. Hech kim murojaat qilmaydi deganda 50 ta odam murojaat qiladi. Murojaat qilish deganda 500 ta odam sabshini yozadi. Imo, Telegram, WhatsApp hamma yoqdan. Hozir u bolaga u nomerga men javob bermayapman. Bolalar javob beryapti, shogird bolalar. Bu nimani evaziga shuncha telefon, shunaqa narsa bo'ldi. Doim yig'atna shukr, harakat. Harakat. Ya'ni 10 ming soat. Men tinganim yo'q, to'xtaganim yo'q, men ishlayverdim. Yana zo'r narsaki, siz bitta ishni 10 ming soat davomida qilsangiz, sizni hamma tanib ketar ekan. Men shu stanovlar bilan shug'ullanyapman. Odamlar telefon qilib aytishadi, aka nomeringizni battan oldim, aka nomeringizni bu ish battan oldim, hatto balki battan oldim. И oxir shuni evaziga menga reklama ham kerak emas. Agar siz 10 ming soat bitta ishda, любой bitta mehnatda, farqi yo'q, qaysi mehnatda 10 ming soat qilsangiz, sizga reklama kerak emas. Sizga umuman reklama kerak emas. Siz bez reklama o'zi zo'r bo'lib ketasiz. Sizni odam o'zi tanib ketadi hamma. Bir do'stim bor, mana yerda saddada bir ashin sexini qo'yaman video qilib, elektrik avtoelektrik. Haligi bolani 8 yildan beri avtoelektrikli qiladi. 10 ming soat qonuni bolaga singib ketgan. 10 ming soatdan oshiq vaqt sarf qilgan avtoelektrikka 5 tami, 6 tami, 7, 8 ta yaqin shogirdlari bor. Haligi bolani ustaxonasida praktiki hech qanaqa reklama yo'q. Umuman hech qanday reklama yo'q. Вообще reklama yo'q. Lekin haligi bora kuniga kami 100 ming so'm, ko'pi 300 ming, 400 minggacha pul topadi. Nimani evaziga? 10 ming soat qonuni evaziga. Chunki u bola bu avtoelektrikni 8 yildan beri qilyapti. U bolaga reklama kerak emas. Men oddiy misol, ana shu bolani oldiga o'zim bir 4 ta 5 ta odam jo'natdim. Nimani evaziga? Chunki ishi sifati yaxshi. Qimmat qilmaydi. Boshqa ustalarga borganda, bitta ishni 170 minglik narsani 25 ming so'mga to'g'irlab berdi. Mashinalarli podyomniklar bor, yuz ko'tarib tushadigan. Hajiga 175 ming so'rashdi, almashtiramiz deshodi. Shuni u bolaga boradim, u bola bitta o'rtog'imni jo'natdim, 25 ming so'mga to'g'irlab berdi. Конечно. Endi u mani o'rtog'im,
boshqa o'rtalarga tavsiya qilmaydimi? Tavsiya qiladi. Naxay deydi hununi oldiga borib. Bor anaqa bitta joyga borsang, ana shu yerda zo'r elektrik bor. Ishingni zo'r qilib bitqizib beradi deydi. 10 ming soat qonun, ya'ni siz bitta ishni 10 ming soat davomida qilaversiz, qilaversiz, qilaversiz. Siz ana shu ishni mutaxassis bo'lasiz va sizni juda ko'p odam tanishni boshlaydi. Va sizni biznes. Ana shu ham bitta biznes. Kuniga 50 ming, nima? Ko'pchilik biznesmen bo'lib kasbimshim yo'q. Yaxshi yashash uchun o'ylab ko'ring, millioner bo'lish shart emas yashash uchun. Yaxshi yashash uchun siz bir oyda 1000 dollar, 1.5, 2000 dollar pul topsangiz, bunda yetadi. Hamma narsaga yetadi. Mashina ham olasiz, uy ham olasiz, dam olgani ham chiqasiz chet elga, do'stlar bilan aylangani ham hamma narsa ketadi. To'g'rimi? Real o'ylab ko'ring, 2000 dollar oyiga topsangiz, bunda yetadi, to'g'rimi? Xuddi shunday. Menga ham aytishadi, nimaga sen shuncha pul qilmaysan deb. Mana o'sha 1.5-2000 dollar oyiga topaman, menga Xudoga shukr, bunda yetadi. Men xohlasam 50 ming dollar pul topsam bo'ladi. To'g'risi. Maqsadim bor, lekin harakat qilyapman, lekin jonchilik millioner bo'lish, millioner qiziqish yaxshi, zo'ru. Millioner bo'lishdan ko'ra odamlarni ish bilan ta'minlash bu yaxshiroq. Ana shu yaxshiroq, odamni ish bilan ta'minlama. Men atrofdagilarimni biznesmen qilib, atrofda bekor yurgan odamlarni ish bilan ta'minlaydigan bo'lsam, ashyo o'zi, ashyo o'zi kayf menga, to'g'risi. Qolganiga hamma yashashga pul yetadi. Bu 10 ming soat qonuni haqida. Yana oz svet o'chib qoldi. Yana Telegramda vlogimdan boshqacha qilib gapirganman, bambuk haqida qilib gapirganman. Uni ham bir eshitib ko'ringlar, juda foydali to'g'risini aytsam, bu 10 ming soat qonuni haqida juda ko'p gapiraman hali nimalarda. Chunki bu kerakli yaxshi nima. Sizlar bilan men Oybek Qosimov edim. Men bilan birga qoling, agar bu video sizga agar bu video sizga foydali keltirayotgan bo'lsa, do'stlaringizga yuboring, podelitsani boshlang. Chunki men sizlarga yordam berishga harakat qilyapman. Sizlar ham xuddi shunday boshqalarga ham yordam berishga harakat qilinglar. Uriniglar, chunki sizni yoningizda do'stingiz millioner bo'lsa, siz ham iloji yo'q majbur millioner bo'lasiz, chunki iloji yo'qda, chunki o'rtog'ingiz millioner. U aynalib yurib sizni ham millioner qilib yuboradi. İşte yoningizda millioner bo'lsa, siz aravaga ish bo'lmaysiz-ku, to'g'rimi? Xuddi shunday. Sog' bo'linglar. Padelitsa bossa esdan chiqmasin.